Keldimi Bo'ldi, baribir? блядь. Kirib o'ynab turibman. Javohir. Ne-ku bu? Maktab tinchmi, Sech? Yaxshimi? Alo. Hech tinch. Ha, Aslan, tuzukmisan? Charchamasdan. Gap, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Va alaykum assalom. Nima gaplar, uka? Nima bo'lyapti? Bo'lyapti, hammasi zo'rmi? Tinchmisan? Nima gaplar o'zingda? Ishlar yaxshimi? Ketyaptimi hammasi? Чётки, чётки. Чётки, hammasi zo'r. Nima bo'ldi skill bilan, uka? Nimaga skillni urishyapsan? Oh. Men bitta savolim bor-da. Masalan, nima so'kkanim bilib kerak o'zing yaxshi, to'g'rimi? Nimaga so'kding? Sen nima gey deyapsan? Geysan-da, по факту geysan-da. Ana, Qara, man qaraganda, o'g'il bola o'g'il bolaga keskishamiz deydimi? Yo'q, to'xtab tur, to'xtab turish, hozir to'xta, to'xta. Yo'q, O'zi qayerdan uni sen gey deding? Nimadan, nimaga, nimadan keyin seni so'kdi bu? Aslan? Bildim. Timur so'kishib o'tiribdi bular bilan. Endi naqd kerak, sen bilan nonel bilan so'kish. Ket. Ivano gey. Nonimlar bilan deydi, boshqa gap gapirding. Nonem. Yo'q, undan oldin вообще undan oldin onamdan so'kkanisan, sen menga Telegramda, esingda yo'qmi? Bo'pti, bunaqa gaplashib o'tirish shart emas, borib ko'rishib olamiz. Menga bu yerda telefon orqasidan pulga o'ynab kerak emas. Bo'ldi, bo'ldi, лишний gap kerak emas, boramiz, gaplashib olamiz. Всё. Pulda ke, ano stalker Bo'ldi. nima edi? Jalab o'ziga o'zi nima nimadir deyapti. Lakachen tasha. Ey, u bola sendan katta bola, ey. Kimga sen o'zingga ishongin, o'zingga. Kimga U ishonasan? o'ziga ishonsin, jalab lakacha so'rab berib, jalab. Ey, sen nima qila olasan? U sen turishing qara, sen nima qila olasan? Hamma nonasini so'kyapsan-da. Bo'pti, men лишний gapirib o'tirmayman. Bo'ldi, boramiz, gaplashib olamiz. Всё, men telefon orqasidan gapirib o'tirmayman, onani so'kib. Всё. Qo'y menga, so'kaveraman, xohlaganimni qilaman. Bo'ldi, gaplashib borib olaylik, gaplashamiz. Pulda boraman, xudo xohlasa. Bo'ladimi? Odamlarning hammasini boshiga siz bergansiz. Hikmat aka, ey Timur aka, Nima deb? Aslan beribdi bir narsa deb. Yo'q Ey, narsa. по факту shunaqasan. Ku sen ey qaraysan, ey o'g'il bola, o'g'il bolaga shunaqa deb, no yiban jalab. Bitta faktda ayt, qani bitta faktda ayt, qani keltirib ber. Qara, o'g'il bola, o'g'il bolaga kesikishamiz dedim. U jalab, u gap-ku prosta, u gap-ku. Ha, bo'ldi, Sen bilmaysan-ku, bo'ldi, men qancha bor gaping gapir, bro. Ey, sen o'zi YouTube'da shunaqa ko'tarilgan bo'lsang jalab. U sen shunaqa qiliqlaring uchun odam ko'radi, tushunyapsanmi? Hatto sendan ko'p odam ko'radi, men tushunaman. Yo'q, qarash. Ey, men unaqa gellik qilib ko'tarilganim o'zim o'zim osib olganim yaxshi, dalbayob. Qarash, O'zim ey. o'zim shuni osib olganim yaxshi. Hech narsaga добиться qilolmagansan. Shuning uchun gapiraversan. Yo'q, men unaqa gellik qilgandan jalab, u unaqa gellik qilib Bilmaysan. streamda o yiban o'zim o'zim osib olganim yaxshi sanda. Ha, ha. To'xta, to'xta, kerak Sani yo'q. adingdan uka. yo'qdi jalab, o'g'il bola. O'g'il Qo'ya, bola to'xtab turish, gapni eshitish. Mutta sen dadangdan ko'p pul topaman zatda. Tushunyapsanmi? Yo'q. Dadangdan ko'p. Yo'q, yo'q, Aslan chiroyli gapir. Nima kerak u dadasidan kelib? Bu dadani gapiryapti. Yo'q, Dadang ham yuribdi-da, maqtanib shunaqa o'g'lim bor deb. Ey, sen onamdan ey, men seni hech qachon esingdan ketmaganman. To'xtash, to'xtash, лишний odam. Лишний odamni qo'shmay turish, hozir лишний odamni. Hech kimni qo'shmay turish. Ya bo'ldi, qo'yish, qara. Manaqa narsada, Aslan. Hozir neftema hozir bir-biring Temurni deb ikkoving urushyapsan-da hozir. Yo'q joyda. Degani yo'q. Desam so'kishib o'tiribdi. Menga so'kish ham kerak emas. Ey, naxoy nonemlar bilan so'kishib o'tirasan deb kelib narsa olib keldim yeyishga. Chiqib gaplashamiz desam, mana boshlayapti bu yerdan. Kim nonem? Skill nonemmi? Sen skill nonem deb o'ylaysanmi? Nonem, men uchun nonem. Bilmayman, Bas. nechta buni 5-6 ta odam taniydi, lekin men uchun nonem bu bola. Kim aytdi 5-6 ta odam taniydi uka? Bir marta Meni auditoriyam полный taniydi skillni. Biz ana Xorazmga aytib chiqqan 808 o'ynagan. Necha o'ynaganini Xorazmga. Ey, qachon ey Xorazmga yetib chiqqanman, dalbayob, bu yiban. Bo'pti, bo'pti, ayt. Necha marta yutganman seni mana, ayt. Necha marta yutganman seni? 2 marta. Necha kediga? Ey, qarash, ey, sen kallang bor odamsan. U aslan u TDM mana hal qilmaydi-yu, перекрасный bilasan. U TDM разные вещи. Mayli. Bu TDMda qara, bu TDMda balkim nonemdir, uka TDMda balkim nonemdir, lekin bu Dangerous Sportsga kirgandan keyin ancha ko'p ishlar ko'rsatdi, foydasi keladigan. Xo'p, qani? Men qilgan narsani bittasini qilganmi? Bitta joyda Nima MVP qilding sen? olganmi? Nima? Именно Manga qayerda bitta именно? joyda MVP olganmi? Top 5 ga kirganmi? Qayerda именно? SNGdami? Yo'q, любой joyda. O'zbekiston turigida kirsam, birinchi SNG qiziq emasman. Birinchi O'zbekiston turigida kirasan. Ey, O'zbekiston turig faqat biza final o'ynaymiz-ku, ey. Qachon ko'rgansan biz O'zbekiston turig o'ynab yurganmiz? A, xo'p, men final o'ynas, MVP qayerda bo'ladi? Отбор da bo'lmaydi-ku MVP. Qachon O'zbekiston bo'ldi turnirida MVP? MVP Qachon yo'q, bu yaqinda? Qachon bo'ldi bu yaqinda MVP turikda? Bunday, jalab, kallangda hisoblaysan-ku, baribir qachon o'ynang o'xshagansan, ayt jalab, qayerda? Tir 9da jalab, killaring qo'yib yurasan bir joylarga. O chatdan so'rasang, yo'q, mana chat bor-u, Aslan. Qachon o'ldirding? Oxirgi marta kimni urding нормальный odam? Ayt qani. Kimni urding? Bor videolarni ko'rasan, man unaqa ularni urib, man anaqa qilib o'tirmayman sanga o'xshab. U jala, man buni urdim man deb, u yiban. Добиться qilolmagansan bu hayotda. Qilolmaysan ham bundan keyin. Yo'q, man anaqa kimnidir urib, man buni urganman. Agar qara, Aslan, bunga ham, masalan, bunga ham senga o'xshagan internet, kompyuter bo'lsa, bu ham chiroyli qila oladi. Uka, telefonda onlayn to'rishda uch Hop, tushyapti. Man ham qiynalganman boshida, man ham qiynalganman. Bo'pti, sen uka bandasanda, sen bir unaqa gaplar gapirish bandasiga emas, u sen bo'lolmaysan, sen qilolmaysan, u kerak emas unaqa narsa u. Bu hamma odam qilgan ishni odam qiladi, uka. Gelik ko'tarilgan, Mana man o'zim o'tirganim. Mana qilolmaysan. Yana gey. Motivatsiya bo'lsin. Mana yana gey debdi. Qani fakt, qani? Skill, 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 skill. Senatorda Timur akani fanatlari ham shunday deydi. Sababi Kel. nima? Chunki mana senator O aka, o, o'zi eshitaman. video chiqargan. Yo'q joydan video chiqargan. O'zingiz ham bilasizmi bu narsa katta gunohligini? Qanday без Ha? fakt, uka, Hikmat qanday aka? без fakt, uka, men Oy, seni to'xtasan, boshdan gunoh qilyapsan, u san. Qara menga gap, Qara. men gapirib beraman, men gapirib beraman o'zim, men ham Oy, gapirib beraymi senga? Gunoh debsan, вообще gapirma, u yiban Skill san, to'xtab tur. dushkudan onadan so'kib o'tirasan, долбоёб. Ya bu To'g'ri, boring. Skill, to'xtab tur. Seni uka boshida вообще tanimaganman, to'g'rimi? Sen kirgansan, chachlaring, lablaring Siz mana qilib, bunaqa g'alati demang. gaplar gapir. Yo'q, любой серьезный odam, любой серьезный odam, uka, любой серьезный odam qabul ko'chada yurgan normal, достойный bola u gaplaringni eshitsa seni sog'lom odam deb o'ylamaydi-da. Qarang, stream boshqa, hayot boshqa. Siz mana hayotda mani taniyotgan odamlardan so'rang, qani o'zimdan shunaqa gap. Yo'q, hayotdagi makiyajingmi, ana ko'rinishing, Qanday u? Sochlaring, причёска laring, man seni причёска laringdan asoslanib, rasmlaringni ko'rgan holatda что gapirganman. И qiliqlaringdan то, что jonim, asalim, Endi ayting. Bolalar bilan Siz ko'rdingiz man birovni sikib qo'yganimmi yo sizni ko'tingizga sikib qo'yganimmi? Yo'q, san qachon? O, ko'p gapirma, o, ramkendan chiqma, o, bilan o'rtog'ing bilan gaplashmayapsan. Shunaqa shunaqa. Qachon ko'rding именно skillni yoki qara gapimni eshit. Qachon ko'rding skillni yoki Vostok yoki Umarni jonim keling sikishaylik deganini birorta erkak kishiga? Manga Erkak kishiga jon yo'q, sen unaqa gap gapirsang hech kim seni мужик deb o'ylamaydi, uka, xafa bo'lma. Sen o'zingni yo'q, endi yoshlarda, o'zingga o'xshagan yosh bolalarda ular. Sizni xayolingiz xafa bo'lmang, bir 2019-yillarda, bir 2002-yillarda qolib ketganda xayolingiz. Nimaga sabab? Развитие yo'q kallangizda. Nimaga sabab? Man aytyapman, развитие yo'q sizni Sen- kallangizda. Shuni Qanaqa развитие kerak senga именно ayt. Именно qaysi yo'nalishdagi развитие kerak? Tushunmaysiz. Nimasiz? Tushunmaysiz, hech narsani tushunmaysiz baribir. Sen tushunasanmi? Hamma narsani tushunaman. Sen tushunganingda unaqa поступка lar qilmarding. Sen вообще qara uka, Siz hozir to'g'ri поступка qilyapman deb o'ylayapsizmi shunaqa narsalar qilib? Men qanaqa поступка noto'g'ri, qanaqa noto'g'ri поступка qilyapman? Men seni chaqirdim, qo'shdim. Xohlayapman, qara gapimni eshit. Ey. Eshiting, necha yil oldin qasam ichgansiz, man bukmaker reklama qilmay olib tashlayman deb. Hali berib turibdi. Nima qizig'i bor senga? Qachon senga nima qizig'i bor? Senga gapirganman buni. O, jinni. Qara gapimni eshit, o, пацан jalab, o, chiroyli gapir, sen bilan chiroyli gaplashyapti, oy. Dostovoq, chiroyli gaplashyapman sen bilan. Qiziq emas, manga aytsa xunuk gaplashing, manga Bor, buyunamay kirib ket, ko't sifat. Ko't odam bo'lmaydi, bu ko't. Bo'ldi, bor aka, men o'zim gaplashaman. Ukasanmi, uka, mana shu ko'tlar bilan gaplashib, uka. LGBT ishchilar bilan nima kerak gaplashib, uka, o'zingni o'zing burdingni to'kyapsan, shuncha odamni ichida menikini ham to'kyapsan. Men bu insonlar bilan gaplashishga or qilaman, uka, men bunaqa insonlar bilan. Bular bitta bootcampda turib olib, bu Crazy Foxga ishonib, xohlagan gapini gapiryapti. Bular ana shu bitta butkada, bitta uyda o'tirib olib, xohlagan gapini gapiryapti. Лучше uka gaplashma, nima qilasan o'zingga? O'zingni o'zing parod qilma uka. Мужик lar bilan gaplash, qara mana. Gaplashib o'tirmayman. Qara, men boshqa gap gapirmayapman. Серьезный maqsad что bo'ldi, qil, kerak emas, что deyapman. Bu bilat menga ham sakrab, bu bolalar bilan gaplash не стоит. Uka, gaplashsang gapirgan bir o'g'il bola bo'lsang, mana sen мужик san, sen bilan мужик gaplashsa, мужик chasiga tushunasan. Buni qara, qancha qo'ysa makillashini. Nima deyotganini tushunmayapti.